Hammaga salom, hammaga salom. Bugungi videoda biz sizlar bilan bu videoni stream qilmadim. Shuning uchun bu video tariqasida chiqadi va bugungi videoda biz sizlar bilan 50 ta breakout case ochamiz. To'g'risini aytsam, judayam hayajonli daqiqalar, lekin ochamiz. Asadullayev hali bilmaydi. Asadullayev uchun Discordda stream ham yoqib qo'yganman, lekin hali xabari yo'q. Mana shunaqa gaplar. Tepa. Yo'q. Qani, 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 qani. Qani? Farziga hazillashyaptilarmi, bilmadim. Bilmadim, 50 tadan o'zi tushadimi yo'qmi? Tushadi deb umid qilyapman, lekin tushadimi yo'qmi, bilmadim to'g'risi. Mana shunaqa gaplar. Cyrex bor ekan. Ну, ishonmadim men. Aniq Farziga kes 50. Da, aslida ishonmayapti, lekin hozir dirabadang da dirabadang qilamiz. Xo'p, $166 ekan eng qimmati Star Trek Factory New Cyrex. Oddiy $371 Factory New. $22 Battle. Voy, yebat, ochyaptilar Farziga rostdan. Nega men streamsiz? Qani, Discord'im qani? Bu yaxshi alomat, Farziga. Yaxshi alomat, tashag'al. Nega 5 ta? Блядь, 20 ta. Le breakoutchisichi, bilmadim. Просто aytib o'taman, keslar qiymati bitta kes o'zi taxminan $9 turadi hozir. Biz 50 ta ochamiz va kalitlarning o'ziga $125 ketdi. Ketadi video davomida. Vashshi hayajonlanyapman, qo'l qaltirayapti, balobatlar, nimadir, nimadir. Xullas, вообще. Lekin afsus qilish yo'q. Afsus qilish yo'q. Da, faqat chunki baribir ochardim. Gold, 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 gold. Gold tushsa ham ertaga hech kimga yetmaymiz. Tushmasa ham hech kimga yetmaymiz, chunki bu video bo'lib chiqishi kerak va hammanglar bu videoni ko'rishinglar kerak. Qiziqib. Oy, oy, oy. Factory New nima, bilmadim nima bu, nechi pul To'xtang, bu? anaqasini ko'ring. Anaqasini sonini ko'rmadingizda. Flotini. Babichka, bitta babichka, bitta babichka, bitta babichka kerak. Gold, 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 gold. Давай. $1.5 ekan. 1.5. Zo'r, $1.5. Zo'r. Kalt yarim puli. Voy, hech narsa tushmasa 50 tadan onasini emsin. Anaqa, bolalar Navodaga kimdir oq set yig'moqchi bo'lsa, bemalol shu kesdan ochsa bo'ladi. Faqat oq narsalar tushyapti deb. Mana yana oq. Faqat oq narsalar deydi Asadullayev ham. Factory New, hamma narsa Factory New. Chirigan, zanglagan babushka tushib bersa ham rozi deydi. Yo'q. $8. Yangisi tushib bersin endi, yangisi tushib bersin, yangisi bitta gold kerak Vanilla bizga, tushadi. Gold, gold, gold. Vanilla. Babushkani vanillasi bo'ladimi? Ha, любой pishon vanillasi bo'ladi. Bitta dona anaqa turishinicha, Dream Nights. O'shandan babushka tushib bersa, Farizga oxirida ochsangiz, такой. Orada bitta Dreams and Nightmares ham ochib olamiz. Mayli endi. Ha, hozir ochasiz. Давай. Mashinadan tushsa bo'lim to'xtatasizmi, qolganini och. Yo'q, ochamiz endi. Ha, agar babushka tushib bersa, u 100% ochasiz, как. Tushsa tushmasa. Qizil o'tib ketar ekan. Bu yerdagi qizil bo'lsa. Balo ham tushmadi. Gold. Asadullayev, Asadullayev. Bitta rekordan bor ekan. Siz konsolga gold deb yozib qo'yingda. Gold. Gold, gold, gold. Fate. Nima bu? Nima bu? To'xtang, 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 to'xtang. Anaqa качество, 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 качество. Качество, качество. Nima bu? Качество. Voy Качество, onasini factory. yassin. Nima bu? To'xtang, to'xtang. Nima bu? To'xtang, men narxini ko'rib bering. Voy. Yurak to'xtab qoladi hozir. Yuragim to'xtab qolishiga ozgina Yurak. qoldi. Nima bu? Voy, Nima bu? to'xtang.